Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun mana shunday bir noqulay vaziyatda bo'lsa ham video qilishga qaror qildim. Bugungi kunni ayni qizg'in mavzusi bu tonirovka mavzusi. Juda ko'p SMS'lar keldi menga. Javob bermoqchiman va o'zimni fikrimni bildirib o'tmoqchiman. Haqiqatan ham tonirovka 10% ga arzonladi. Bu degani o'zgarmadi degani shu. Umuman o'zgarmadi. Chunki bundan bir haftami 10 kun oldin ko'tarilgan edi. Ya'ni eng kam 3 oylik haqi ham bazaviy miqdori ham ali xo'jali bo'lib qoldi xolos. Hech narsa bo'lgani yo'q aslida. Tonirovka narxini arzonlamagan aslida tonirovka narxi. Hech qanaqa 10 so'mga arzonlagan xolos. Sentyabrgacha 10% chegirma berildi. Sentyabrgacha. Lekin sentyabrdan keyin 10% narxlar ham oshdi-ku. Shuni kim hisob shuni bir hisoblab ko'rdinglarmi? Buyuk yangilik, buyuk bir tonirovkachilarga bir juda yaxshi yangilik deb shov-shuv qilib bir voydot qilib ko'tarish shart emas. Bu yerda hech narsa o'zgarmagan, arzonlamagan aslida. Bu nima degani? Masalan, tonirovka narxi eski holatda qoldi. Ali Xo'ja, Xo'ja Ali. Mana masalan, orqa yon oynalar uchun 1,215,000 so'm edi. Hozir oldin 1,225,000 so'm edi. 245 ni ko'paytiramiz 5 barobarga 1,225,000 bo'ladi. Endi shundan 10% bugun arzonlasa 1,215,000 bo'ldi. 225,000 dan 215,000. 10% 10,000 arzonlabdi xolos. Bu shov-shuv ko'taradigan darajada bir yangilik deb bilmadim. Bu men o'zimni shaxsiy fikrim va bu yerda orqa oynalarga masalan 11,000,000 bo'lib turgan orqa oynaga 1,000,000 pasaydi degani ham bu asnavnoy xalqlar masalan viloyatda asnavnoy viloyat haqida gapiraman. Asnavnoy orqa oynani tonirovka qiladi xolos. Oldi oynani qilmaydi tonirovka. Uncha-muncha odam qilmaydi. 90% odam faqat orqani qiladi. Biz orqa haqida gapiryapmiz hozir. Bu telegramchilar, o'rtoq instagramchilar, o'rtoq blogerlar shov-shuv ko'tarib, bu bunday bo'ldi, bu bunday bo'ldi deyish shart emas, arzonlamagan hech qanaqa. Oldin 5 barobar 245,000 ni 5 ga ko'paytirsa, bu 1,225,000 edi. Keyin 10% oylik oshib 10% kamaytirdi. Ali Xo'ja, Xo'ja Ali. Farqi yo'q, 1,215,000 bo'ldi xolos. Aslida tonirovkaning narxi 1,225,000 dan 1,215,000 ga kamaytirildi. 10,000 so'mga kamaytirildi. Bu 10,000 so'm degani bu nima degani? Bu bitta kola deganida. Nima degani boshqa? Bir pachka sigaret ham bermaydi 10,000 so'mga. Xullas shunaqa gaplar aziz do'stlar. Savollarga javob berdim degan umiddaman mana. Oldi oyna haqida gapirganim yo'q. Oldi oyna 1,000,000 arzonlagan, lekin bu juda qimmat. Juda qimmat bu. Bu 10,000,000 so'm har kim ham mashinasiga 10,000,000 so'm tiqmaydi bir yilda qiyosdan saqlanish uchun. Orqa oynani bepul qilish kerak. Vabshe bepul bo'lishi kerak. Rossiyada bepul mana. Yo, Qirg'izistonda ham bepul mana. Juda ko'p davlatlarda bepul. Faqat bizda aynan jazirama quyoshli O'zbekistonda tonirovkaga pul to'laysiz. Savollarga qisman javob berdim degan umiddaman. Noqulay vaziyatda bo'lgani uchun ham mana baribir video qilishga qaror qildim. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Telegramim ishlab turibdi, bemalol yozishlaringiz mumkin. Kommentariyada opisanida yozilgan. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.